Hurmatli tinglovchi, temiryo'l transporti asoslari fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi temiryo'l transportining kelajagi. Rejadagi savollar: temiryo'lni boshqarishning avtomatlashtirilgan tizimlari va kelajak rivojlanishining istiqbolli yo'nalishlari. Temiryo'l transportida logistika, marketing va menejment haqida tushunchalar. Temir yo'llarda strukturali islohotlarni amalga oshirishda yetuk mutaxassis kadrlarning o'rni. Temir yo'llarda islohotlarni amalga oshirishda quyidagi maqsadlar ko'zda tutiladi. Temir yo'l transportining muntazam va barqaror ishlashini ta'minlash, yagona temir yo'l transporti tizimini shakllantirish, temir yo'llar bo'ylab yuklarni tashishda umumiy sarf xarajatlarini kamaytirish, temir yo'l xizmatlariga bo'lgan barcha ehtiyojlarni to'liq qondirish va boshqalardir. Bozor iqtisodiyotiga o'tish davrida temir yo'llarining iqtisodiy samaradorligi birinchi o'ringa o'tadi va uni hal etish uchun tashishlar hajmini oshirish va mijozlarni temir yo'l xizmatlaridan ko'proq foydalanishga jalb etish bo'yicha tijorat ishlarini samarali olib borishga to'g'ri keladi. Buning uchun mijozlarga yangidan yangi xizmat turlarini va sarf xarajatlarini kamaytirish uchun ishlash texnologiyasini muntazam takomillashtirib borish lozim bo'ladi. Marketing, logistika va menejmentni tashkil qilish va takomillashtirish bu borada zaruriy imkoniyatlar bo'lib qoladi. Marketing bozor iqtisodiyotining boshqaruv konsepsiyalaridan bo'lib, temir yo'llarda boshqaruv tizimining barcha elementlari va yo'nalishlarini belgilaydi. Marketing so'zma-so'zga bozor faoliyatini anglatsa ham, amalda ko'proq ishbilarmonlik ma'nosini beradi. Transportda marketing tamoyillari quyidagilarni o'z ichiga oladi. Mijoz talablarini aniqlash maqsadida transport bozorini har tomonlama va chuqur o'rganish, transport xizmatlariga bo'lgan ehtiyojlarga tezkorlik bilan javob berish, transport xizmatlarini muntazam takomillashtirish va yangilash, mijozlarning transport xizmatlariga bo'lgan to'lov qudratining imkoniyatlarini o'rganish, transport bozorini bo'g'inlash. Mutaxassislarning fikricha, moddiy boyliklarning har xil holatda bo'lishi quyidagicha taqsimlanadi. Ishlab chiqarishda 13%, tashish jarayonida 2%, omborxonalarda 85%. Bundan shunday xulosa qilish mumkin: moddiy boyliklarning omborxonalarda har qanday saqlanishi uni o'lik tovarga aylantiradi. Ishlab chiqarish samaradorligini pasaytiradi. Logistika moddiy boyliklarning omborxonalarda saqlanish vaqti qanday kamaytirish va uning yurishini tezlashtirishni o'rgatadi. Logistik zanjir aniq ketma-ketligini talab etadigan ishlab chiqarish va transport zanjiridir. Ushbu sxemada tovar harakatining logistik zanjir tizimini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni jo'natuvchi, yuk oluvchi va ular o'rtasidagi, demak, zanjir, ya'ni ular o'rtasidagi harakatlanadigan tovarning logistik zanjiri. Transport logistikasi deganda tovar ishlab chiqarish joyidan
iste'molchigacha bo'lgan harakat jarayonlari tushuniladi. Management bu boshqa odamlarning mehnatini tashkil qilib, qo'yilgan maqsadlarga erishish qobiliyati, bu boshqarish mahorati ham. Management bu boshqarish faoliyatini amalga oshirishga imkon yaratadigan bilimlar doirasidir. Temiryo'l transportining xilma-xil tashkilot va xo'jaliklarga ko'plab boshqaruvchilar faoliyat ko'rsatadi, ya'ni menejerlar. Ular o'z doiralarida ham har xil murakkab masala va muammolarni hal qiladilar va aksariyat hollarda o'z kasbiy mahoratlariga tayanadilar. Ko'plab rahbarlar boshqaruvchi lavozimiga kasbiy bilimlardan tashqari maxsus tayyorgarlikdan o'tadilar. Boshqaruv doirasida menejmentning amaliyoti nimalarni o'z ichiga oladi? Ular quyidagilar: ishni rejalashtirish, faoliyatni boshqarish, tashkilot va ishlab chiqarish jarayoni ishtirokchilarining faoliyatini muvofiqlashtirish, ishlarni dalillash, isbotlash, asoslash, nazorat, nazorat xato va kamchiliklarning oldini olish va ularni o'z vaqtida bartaraf etishga imkon yaratadi. Hurmatli tinglovchi, e'tiboringiz uchun rahmat.